Obunachilar, seleksiya qilaman degan obunachilarga tavsiya qilaman. Qo'yni qaranglar mana. Hali tish buzmagan, endi buzishga kelgan bular. Qo'chqorni zo'rini qo'shasizlar mana. Разрез lari ham чёткий. Bitta layk tushni tirs etkizib qizartirib qo'ying, xudo xohlasa. Mana niyat qilganlarga mana sotamiz, bu tomoshaga emas, xudo xohlasa. Telefon qilaverasizlar. Qo'ylar o'ta uzun mana. Bitta bitta o'tsin, o'ta uzun narsalar mana. Qo'rani ichida olyapman mana. Quloqlari ham zo'r, yuzlari ham oq yuz, taglari ham oq mana, o'zi to'layapti mana. Haqiqiy tozasi mana. Orqa разрез lari ham mana kelgan mana. O'ta uzun narsa. Qo'yni o'zi tushungan odam biladi. Obunachilar, mana bu qo'yni haqiqiy, bu toza qo'ylar bular. Seleksiya qilaverasizlar, xudo xohlasa. 1000 dollardan olib borib beramiz, telefon qilaverasizlar.